Mani bularda olmagan narsalari faqat bir jonim qoldi olmaganlar. Hamma yo'g'imni tortib olib bo'lishdi. Bularga chora ko'rayotganlar bormi? Viloyat prokuraturasida bularni nazorat qilayotgan oriyat bormi? Bularda bitta ayol bilan shuncha 4 yildan beri olishadi bular. O'zlari o'g'irlik qilgan narsani ochganimiz uchun 4 yildan beri olishadi. Lekin atrofdagi ayrim targ'ibot organlari, ayrim xodimlari bularni tarafini olishdan bo'shamaydi. Azizbek, Toshpulatov, Otabek, bular sudmi? Bular prokurormi? Bular DXXmi? Bular kim o'zlari? Kim bularga huquq berdi bunchalik? Viloyat hokimi keyin opani yo'qotinglar, qo'ymanglar u korxonaga deb o'zi aytdi deb aytdi. Bunaqada sudni ajrimlarini, sudni chiqargan qarorlarini bular tan olmasa kimga keragi bor bunaqa sudlarni? Mani murojaatim Farg'ona viloyat prokuroriga, Farg'ona viloyat DXX boshlig'iga. Aman viloyat elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatida sud tomonidan, fuqarolik sud tomonidan ishga tiklandim. 5-yanvar kunidan ishga tiklandim. Xo'jalik bo'limi qorovuli vazifasiga ishga qo'yishmadi. 7-yanvar kuni Saydaliyev Azbek bosh direktorni jarimaga tortishdi. İşke qo'ymaganim sababi orada 20 kun o'tib ham meni ishga qo'yishmadi. 20 kundan keyin 27-yanvar kuni meni xo'jalik bo'limi qorovuli vazifasiga buyruq chiqarishdi. Lekin ishga qo'yilmadim. Buyruq chiqargani bilan ishga qo'yilmadi. Hududiy elektr tarmoqlari bosh direktori Saydaliyev Azbek fuqarolik sudini ajrimni bir tenga olmayapti. Men necha bora bordim viloyat elektr tarmoqlariga. Menga ishga buyruq chiqarganini, mana buyruq chiqqan qoruvlik vazifasiga qayerga ishga boraman, qaysi postga ishga boraman deb so'raganimda, biz maslahatlashaylik opa, maslahatlashib xabar beraman deyapti. Har borganimda u maslahatlashaylik deyapti. Lekin o'zi bosh direktor kim bilan maslahatlashishini bilmadim. Bugun oxirgi kuni bugun ham bordim. Bugun zam direktor umumiy masalalar bo'yicha Toshpulatov Otabek chiqdi. Mani mehmonxonaga olib borib ko'rsatdim. Mehmonxonada ishlaysiz opa deb mani farrosh vazifasiga mehmonxonaga olib borib qo'yapti. Xuddi bu ular o'tgan safar mani o'sha mehmonxonaga qo'yib ustimdan qancha haligi tuhmatlar uyushtirishdi. Yana shunga tayyorlab yana olib borib shu ishlarni qilmoqchi. Ali soxta dalolatnomalar mana gaskinsaga qo'ygandan keyin mehmonxonada borib turib bu mehmonxonada bu ish qilmayapti, batta ish yo'q, bu qorovullik vazifasini qilmay turib batta kelib o'tiribdi degan tuhmatlar qilib ham dalolatnomalar qilib mani ustimdan shunaqa narsalar uyushtirishdi. Lekin bugun yana majburan qorovul vazifasiga qo'ymasdan yana borib gaskinsaga qo'yishyapti. Xolasiz chetda ishlang, bo'lmasa sizga ish yo'q deyapti. Lekin bu Toshpulatov Otabek o'zi mana qaror turibdi, sudni ajrimi turibdi, lekin bu ajrimni bir tenga olmayapti. Sudni ajrimi qorovullikka chiqqan desam ham bir tenga olmayapti. O'zini buyrug'ini ham daje bir tenga olmayapti. Lekin kimidir iltimosini bajaryapti. Bular shu kungacha olmagan narsalari faqat bir jonim qoldi olmaganlari. Hamma yo'g'imni tortib olib bo'lishdi. Bularga chora ko'rayotganlar bormi? Viloyat prokuraturasida bularni nazorat qilayotgan bormi? Viloyat DXX boshlig'i, sizlardan iltimos qilaman, bularga chora ko'rishga iloji bormi yoki bular noqonuniy ishlar bilan shug'ullanib ham shunday yurishaveradimi? Bularda oriyat bormi? Bularda bitta ayol bilan shuncha 4 yildan beri olishadi bular. O'zlari o'g'irlik qilgan narsani ochganimiz uchun 4 yildan beri olishadi. Lekin atrofdagi ayrim huquq targ'ibot organlari, ayrim xodimlari bularni tarafini olishdan bo'shamaydi. Viloyat elektr tarmoqlari Saydaliyev Azizbek, Toshpulatov Otabek, bular sudmi? Bular prokurormi? Bular DXXmi? Bular kim o'zlari? Kim bularga huquq berdi bunchalik? Bunaqada sudni ajrimlarini, sudni chiqargan qarorlarini bular tan olmasa kimga keragi bor bunaqa sudlarni? Oldingi sayyor qabulda viloyat hokimi Bozorov oldiga kirganimda viloyat hokimi Saydaliyev Azizbekni chaqirib topshiriq berdi. Opani ishga qo'yinglar dedi. Bitta buyruq chiqarish dedi, opa ishga qo'yildi deb viloyat hokimini aldashdi. So'rashganda ishga qo'yildi. Ha, ular aslida mani soxta buyruq chiqarib ishga qo'yishmadi. Lekin bularga viloyat hokimiga dalolatnoma tuzib
Mana opa 5-ta 6-ta iş taklif qildik, opa bosh tortdi deb shunday qilib yolg'on tuhmat narsa ko'rsatishdi. Lekin shunda men borib Saydaliyevga uchrab, viloyat hokimi aytdi, ishga qo'yinglar deganimda viloyat hokimi keyin opani yo'qotinglar, qo'ymanglar u korxonaga deb o'zi aytdi deb aytdi. Buni men necha marta qabuliga kirmoqchi bo'ldim, lekin kira olmadim. Men qabuliga borganimda Ahmedov Xurshid zam hokim qabul qildi. Ularga ikki marta men qabullarga kirib shu masalalarni aytdim, viloyat hokimiga yetkazaman deyishdi, lekin hech qanaqa natija bo'lmadi. Hammasi erkak, men murojaat qilgan joylar bitta ayolga shunchalik zulm o'tkazasizlarmi? O'zbekistonda haqiqat qolmadimi? O'zbekistonda adolat bo'lsa, sud ajrimini ijrosini ta'minlab beringlar. 4 yildan beri bu elektrosetka erkaklari bitta ayol kishi bilan talashib kelyapti.